Ularni man o'g'illari deb o'yladim. O'g'lingizmi? Bahor, bahor kelding sen, bahor, sen qalblarga nur sanding, bahor. Harakat qilgansizlar, sal sustroq bo'lib qoldi. Bo'y egilib oqaradi soch. Yomon hislar yuragimdan qoch. O'xshatdingiz, ko'rdik Xurshid Rasulovni. Omad tilab qolamiz, 10 ball. Qosh qora, ko'z qora, qalamgina kuydiradi, suydiradi sanamgina. Men 10 ball qo'yaman, lekin qarzga. Toshkentda bitta, Toshkentda bitta janona. Plastika, yuzdagi mimikalar, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mahal.